Hurmatli obunachilar, YouTube kanalimizga yangilik boshladik. Mana hamma kutgan narsalar chiqdi, kabinka. Kimga kimga kerak bo'lsa shunaqa kabinkalar Bodo kompaniyasida bilasizlar, nomer 1 birinchi olib chiqib qo'yadi. Qo'qon shaharning ichida. Bag'i Dang'aradan kirib kelishingizda shuni Marvaridda oldida. Bag'i Qo'qon shaharning ichidan oldidan kirib kelishingiz shunday mana Bodo kompaniyasini Zafaron magazinlarni oldida mana xudo xolasa manzil mana shuni kelishingizda YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu 1 tonnali, 1 tonnadan jitta oshiq ham oladi. Ichlari avtomat, yangi yangi funksiyada ko'rishlaring mumkin. Mana to'liq zaryadda 60-70 kilometrdan oshiq hozirgi paytda 70 kilometr indamay yuk bilan yuradi. Akkumulyatorga 1 oy garantiya. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, obuna bo'lib qo'yaverasizlar bizni kanalga o'tib, YouTube kanalimizga o'tib bemalol xarid qilishlaring mumkin. Bir tonnaliklarimizga aksiya narxlarni qo'yib yubordik. Vodiy ichida dastavkalari bor. Yoshi katta otaxon, onaxonlarga eng ajoyib narsalarni olib chiqib qo'yganmiz. Mana uni qarang. Stakanchi, oldilari jitkislik, опорный diskali. Aka. Mayda. Balon dedi. O'zbekistonda yangilik. Bodo kompaniyasi yangi mashinachalar chiqarishni boshladi. Bu ikki kishilik вообще ichlari full. Buni qarang, turishini qarang, buni qarang, ey. YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib, mazza qilib ko'rganga nima yetsin. To'liq zaryadda 150 kilometr bemalol yuradi. Masofani bemalol o'tadi. Diskalarni qarang, diskalar. Buni narxi 2400 dollar. 2000 dollar. 2100 dollarlik mashinachalar bor. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa bizga aloqaga chiqaverasizlar. YouTube kanalimizda xudo xolasa har kuni yangilikni qo'yishdan to'xtamaymiz. Motorollarimiz aksiya narxida, baza narxida beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar bizga. 2026 ni yangi modellaridan bular juda ham широкий. Matizdan katta desak ham bo'laveradi. Zapchast so'raganlarga zapchastlar ham bor. Skuterlarni juda ham aksiya narxlarda qilib yuborganman. Oldilari jitkisli, orqalariga yuradigan skuterlar, cho'ntak model skuterlar eng arzonda optim narxlarda ham berishimiz mumkin. Akkumulyatorlar ham so'raganlarga akkumulyatorlarimiz ham bor mana. Manzilni yana bir marta aytib o'tib ketaman. Qo'qon shaharning ichida. Bag'i Dang'aradan kirib kelishingizda shunday Marvaridni oldi. Ba'zi shaharning ichidan kirib kelish Zafaron magazin, Bodo magazinlarida. Shunday yonida Bodo kompaniyasini mana original Bodo.